aktivimiz mana shu free.th saytida amalga oshiriladi, ya'ni freetron.in saytida. Bu saytning manzilini video kommentariyasidan topishingiz mumkin. Kirasizlar, shunchaki mana shunday tarzda menu chiqadi va mana shu videomizning kommentariyasiga bitta bossanglar, o'zi videodagi saytga kirish deb pastda havola qoldiraman. Ana shu orqali kirsanglar, bonuslarga ega bo'lasizlar. Mana bu joyda esa sign up tugmasini bir marta bosib, so'ngra esa name degan joyga o'zingizlarning logininglarni o'ylab topasizlar. Misol uchun, isminglar misol uchun Jasur bo'ladigan bo'lsa, Jasur chiziqcha 7 yoki Jasur 10, xuddi o'shanga o'xshagan login o'ylab topasizlar. Hamda ikkinchisi email yozasizlar va passwordga 2 dona bir xil parol yozishingiz kerak. So'ngra esa pastda sign up tugmasini bosish orqali sizlar ro'yxatga o'tib olasizlar. Login tugmasini bir marta bosib esa, avval ro'yxatdan o'tgan bo'lsanglar, shunchaki email hamda o'sha yozgan parolinglarni mana shu joyga qayta kiritib, so'ngra mana bu joyda verify your human degan joyda bir marta bosib, so'ngra login tugmasini bosish orqali o'zingizlarning hisobingizga kirib olishingiz mumkin. Juda ham oson. Men esa hozir o'zimning hisobimga kirib, batafsil ma'lumot berib o'taman. Mana do'stlar, men o'zimning hisobimga kirib oldim va birinchi kirganimizda mana shunday tarzda menu chiqadi va bu joyda yaxshilab e'tibor bersanglar, tepada hisobimiz, ya'ni mana bu joyda 1126 bu meni hisobim, ya'ni Tronda. Hozirda meni hisobimda 1126 Tron bor ekan, lekin buni video davomida yetsa ham bo'ladi. Tushunasizlarmi? Juda ham zo'r. Video davomida pul yetishini ham ko'rsatib beraman, hamda pastroqqa tushadigan bo'lsanglar, saytning asosiy pul ishlash menusini ko'rib borishingiz mumkin. Misol uchun, birinchi kirganlarda birinchi qiladigan ishinglar setting degan tugmani bir marta bosib, bu joyda mana bu joyda email verified degan joy bor. Mana shu email verifiedni bir marta bosib qo'yinglar. So'ngra esa sizlarning emailingizga xabar boradi. Ya'ni mana bu joyda no reply degan joyda xabar keladi. Free Trondan verifikatsiya qilasizmi degan, mana shuni ustiga bir marta bosib, so'ngra mana bunday tarzda ko'k yozuvni ustiga bir marta bosib qo'yib, tasdiqlab qo'yinglar. Bo'lmasa pul ishlamaysiz. Umuman pul ishlamaysiz. Pulni chiqarib ham olmaydi. Birinchi kirganda mana shu joyni qo'yib qo'yinglar, ya'ni emailda tasdiqlab qo'yinglar. Bu birinchi kirganinglarda, men hozir anchagina bu saytdagi akkauntimni kuchaytirganman. Birinchi kirganinglarda sizlarda mana bu menda levelimiz bor. Stone turadi, ya'ni birinchi stone turadi va sizlar soatiga sarmoyasiz, hech qanday sarmoyasiz 0.005 Trondan olishingiz mumkin. Hech qanday sarmoyasiz shunday kirasizlar va mana pastroqqa tushib, mana bu joyda vaqt sanayapti ko'rishingiz mumkin va mana shu vaqtlar tugagandan so'ng har soatda bir marta kirib, shunchaki claim tugmasini bosib, mana shu yerda levelingizga yarasha Tronlarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Men esa bu saytda akkauntimni kuchaytirib hozirda goldga chiqardim va men hozirda 0.005 emas 0.24 Trondan ishlayman. Har soatda shunchaki kiraman va pastroqqa tushib, mana bu joyda claimni bir marta bosaman va yana 59 daqiqadan so'ng yana bir marta kirib, yana bosib, xuddi shu tarzda davom etaveraman. Bu qancha bo'ladi deydiganlar uchun esa men sizlarga hisoblab beraman. Misol uchun deylik, sizlar xuddi menga o'xshab goldga chiqadigan bo'lsanglar, 0.24 Trondan ishlaysizlar va bunda 0.24 Tronni ko'paytiramiz 24 soatga, ya'ni bir kun mobaynida oladigan bo'lsangiz, har 24 soatda har soatiga kirib oladigan bo'lsangiz, kuniga 576 Trondan ishlashingiz mumkin. Va buni endi ko'paytiramiz 30 ga, ya'ni 30 kunga. Biz har 24 soatda shunchaki kiramiz, 1 daqiqa kiramiz, claimni bosamiz, bo'ldi, oldik. Mana shunaqa qilib 172 Tron biz oyiga pul ishlashimiz mumkin ekan. Bu esa o'zbek so'mida qancha bo'ladi? Men Tronni bilmayman, narx qanaqa boshqa deydiganlar uchun esa ko'rishimiz mumkin. Biz 172 Tronimizni ko'paytiramiz, ko'rishimiz mumkin. 597 ming. 600 ming so'm biz shunchaki har soatda kirib bir marta claimni bosib, oyiga 600 ming so'mdan pul ishlaymiz. Juda ham zo'r. Agarda sizlar yo'q, men ko'proq ishlamoqchiman desanglar, agar sizlarga tavsiyam platinumga chiqinglar. Platinumda esa 1-2 Trondan soatiga ishlaysa, bu qancha bo'ladi deydiganlar uchun buni ham men sizlarga hisoblab beraman. 1-2 ko'paytiramiz 24 soatga va buni ko'paytiramiz 30 ga. Oyiga 864 dan ishlaysizlar. Bu esa 864 tamiz 3 million so'm. Точный plus minussiz mana 3 million 3 ming so'm bo'lar ekan. Shunchaki kirasizlar, bir marta claimni bosasizlar, bo'ldi, boshqa ish qilmaysizlar. Lekin buning uchun albatta biz levelimizni oshirishimiz kerak, ya'ni saytdagi akkauntimizni kuchaytirishimiz kerak. Buni esa men sizlarga ko'rsataman. Qanday qilib desanglar, aytganimdek, birinchi kirganlarda Stone'da turadi, keyin esa mana bu joyda to'ladigan joy bor, mana bu joyda ko'rib borishingiz mumkin. Birinchi kirganlarda shunchaki 20 ta Tron bilan o'ynasanglar, sizlar Stone'dan Ironga o'tasizlar. Ironga. Agar 20 tadan ko'proq, ya'ni 200 ta bilan o'ynasanglar,
keyin bronzaga o'tasizlar. 2000 ta tron bilan оборот qilsanglar silverga, agar 20 mingta bilan o'ynasanglar goldga o'tasizlar, agar 200 mingta tron bilan o'ynasanglar platinumga o'tasizlar. Mana bu joyda esa ko'rib borishingiz mumkin. Men 53 ming tron bilan o'ynaganman va mana yana 150 ming tron bilan o'ynasam platinumga o'taman va bunda oyiga 3 million so'mdan ishlayman. Shunchaki kirib bir marta claim tugmasini bosish orqali. Juda ham zo'r. Endi buni qanday qilib o'ynaymiz siz o'ynashda aytmayapsiz desanglar, o'ynash juda ham oson. Shunchaki mana bu joyda hisobimizda pul bor deylik. Bu pullarni sizlar pul kiritishinglar shart emas. Shunchaki kirib mana bu Stonyda birinchi bo'lsanglar 0.005 tronni olib o'shalar orqali ham o'ynashinglar mumkin. Misol uchun mana bu joyda o'zi games tugmasi bor. O'zi saytni bir marta yangilaydigan bo'lsanglar, o'zi ko'rsatadi. Mana games tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, mana bizda 6 ta o'yin bor. Mana shu 6 ta o'yinda xohlaganinglarni kirib o'ynaysizlar. Misol uchun hisobimizda hozir 53295 295. Endi biz misol Dice ga bir marta kirib, hisobimizda 1 tron bo'ladigan bo'lsa, mana bu joyda 1 tronni bosamiz va mana bu joyda yutish imkoniyatini 90% ga oshiramiz. Mana shunday qilib 96% ga. So'ngra bitta o'ynaymiz. Mana o'ynadik, yutdikmi? Endi bu joydan chiqadigan bo'lsak, mana bu joy 95 emas, 96 bo'lib qoldi. Xuddi shu tarzda bir marta kirib, yana bir marta bosib, bu joyda endi 96 emas, yana bitta bilan o'ynaylik. Mana o'ynadik, yana yutdikmi? Bu joy endi 96 emas, 97 bo'ldi. Xuddi shu tarzda bittalab, ya'ni 1 tron bilan o'ynasanglar ham bo'laveradi. Misol uchun, hozir bu joydan chiqadigan bo'lsak, 97 to'rida, 97 to'r. Endi biz Dice ga kirib, bir marta 97 to'r bo'lsa, 06 bilan o'ynaydigan bo'lsak, 06 bilan bu yutsa ham, yutqizsa ham o'sha joyga yozilaveradi. Mana bir marta bosadigan bo'lsak, mana pashta yutdik. Mana 97 to'rida 98 bo'ldi. Xuddi shu tarzda xohlasanglar 1 tron bilan, xohlasanglar 0.5 tron bilan o'ynab mana shu joyda to'ldirishinglar kerak va keyingi levelga o'tasizlar. Bu yerda esa qancha bilan o'ynab, qancha levelga o'tishni esa pastroqqa tushib, mana bu joyda FAQ degan joy bor, FAQ. Mana shuni ustiga bir marta bosib, so'ngra esa mana bu joyda how to increase my level degan tugmani bir marta bosadigan bo'lsanglar, hisoblab beradi. Ya'ni sizlar agar birinchi kirganlarda 0 trondan o'zi Stonyga o'tasizlar, keyin 20 tron hozirginday tarzda o'ynasanglar Ironga o'tasizlar, 200 tron, 1 tron, 2 tron, 3 tron qilib o'ynab 200 ta tron bilan o'ynasanglar jami bronzaga, 2000 bilan silver, 20 ming bilan gold, ya'ni menikiga 200 ming bilan platinumga va diamondga esa 2 million tron bilan o'ynaysizlar. Bu juda ham qiyin, lekin sizlarga eng zo'r tavsiyam platinumga chiqinglar. Goldga yo platinumga. Goldda ham zo'r to'laydi. Ko'rdinglar, oyiga 600 ming so'mdan hech kim alaynaqa berib qo'ymaydi sizlarga. Shunchaki kirib 1 soatdan kirib ishlashga mumkin. Juda ham oson. Endi bu o'yinlarda ko'rishimiz mumkin, bu o'yinlarda yutish imkoniyati ham bor, yutqizish imkoniyati ham bor. Endi yutsa ham, yutqizsa ham bizda level oshaveradi. Mana bu joyda joy ko'payaveradi. Va agar yana bir narsa bor, men bu bergan summalar kam, ya'ni Stonyda 0.005 tron bergan, bu juda ham kam. Qanaqa qanchadan men goldga chiqaman desanglar, yana bir yo'li bor, ya'ni pul kiritish. Men esa ko'rishimiz mumkin 1125 tron bor hozirda, lekin men buni pul kiritganman. Pul kiritib, men уже bir kunda goldga chiqqanman. Ya'ni mana bu gold leveliga bir kunda уже goldga chiqib, mana hozirda 0.24 trondan ishlayapman. Qanday qilib pul kiritamiz desanglar, mana bu yerda deposit degan tugmani bir marta bosasizlar. So'ngra esa bizga adres beriladi, ya'ni Tron Networkda. Tron TRK 20 adres beriladi. Mana shuni biz kopiya qilib nusxalab olib, xohlagan kripto kashflow orqali pul o'tkazishimiz kerak. Tronda esa men kiritgan summalarni ko'rib borishimiz mumkin. Ya'ni men hozir bugun mana 2025-yil 06/01, ya'ni 1-iyun kuni 547 tron pul kiritgan edim. Mana bu joyda completed bo'lib turibdi, gap isbot bilan bo'lsin. Bu reklama emas, bu zo'r saytlarga men video qilyapman. Reklama, hech qanday reklama emas. Ko'rishimiz mumkin, 547 tron pul kiritib, hozirda esa buni o'ynab, yutib 1126 tron qildim. Teng yarmiga ko'paytirdim, ya'ni 2 barobarga ko'paytirdim. Sizlar ham xuddi shu tarzda o'ynashinglar mumkin. Va pul kiritib, pul o'ynasanglar ham bo'ladi. Pul to'laydimi deydiganlar uchun esa mana bu yerda 3 ta chiziqchani bosib, so'ngra Wizdraft degan tugmani bir marta bosadigan bo'lsak, mana esa yechib olgan summalarni ko'rib borishingiz mumkin. Mana 200 ta tron, 270 ta, 500 ta, 200 ta, 19, 100 va pastroqda yana mana 179. Bu yoqda esa ko'rib borishingiz mumkin, yana bor, ya'ni 100. Ya'ni men pul yechib olganman, hammasi mana completed bo'lib turibdi. Ya'ni pul to'lagan. Pul to'lashda ham sizlarga ko'rsatib beraman. Hozirda
mani hisobimda pul yetarli. Buni yechib ham olib ko'rsataman sizlarga, qanday qilib to'ladim yoki yo'qmi ko'rsatib beraman. Tushuntirib bera oldim degan umiddaman birinchi navbatda. Ya'ni shunchaki kirasizlar, o'zini bergan summalarni olasizlar 1 soatdan va buni game orqali o'ynasanglar, mana bu joy to'ladi va keyingi levelga o'tasizlar. Agar tezroq o'tmoqchi bo'lsanglar, ko'proq tron bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, depozit kiritib o'ynashinglar mumkin. Yana bir narsa, agarda sizlarning hisobingizlarga pul kiritish uchun tron yo'q bo'lsa, ya'ni tron kiritishni bilmasanglar, Telegram akkauntimda video kommentariyada qoldiraman. Telegram akkauntimga yozsanglar, men sizlarning hisobingizlarga tron tashab beraman. Sizlar esa meni kartamga pul tashab bersanglar bo'ladi. Endi qaranglar, yana bir narsa bor. Biz har o'ynaganimizda konkursi ham bor. Ya'ni mana bu joyda o'zi vaqt sanay turgan joy. Mana shuni bir marta bosadigan bo'lsak, konkurs menyusi bor. Bunda esa ko'rishimiz mumkin, har kuni konkursda siz o'ynasangiz, misol uchun o'zingiz shunchaki kirib, hozir men o'zi ko'rdinglar, 2 marta 1 va 1 marta 06 bilan jami 206 tron bilan o'ynadim. Men o'zi 206 tron bilan o'ynab, mana bu joyda ko'rishimiz mumkin, konkursda ishtirokchi bo'lib qoldim. Ya'ni hozirning o'zida har hafta bo'ladi bu. Mana hozir bugun yangi boshlandi, ya'ni 7 kundan so'ng tugaydi va avvalgi haftada men top 1 da yopdim. Juda ham zo'rman. Mana bu yerda last week degan tugmani bir marta bosadigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkin, avvalgi haftada men 50 ming tron bilan o'ynab, mana bu joyda 715 tron men bonusni qo'lga kiritdim. Hech qanday referalsiz, hech qanday boshqasiz, men shunchaki sayt adminlar menga berishdi. Buni hali olganim ham yo'q, videoda olaman deb mana bu joyda o'zi turibdi mana. Claim qilsam bo'ldi, meni hisobimga qo'shiladi. Qanday qilib desanglar, hozirginaqa 1 tron, 2 tron, 3 tron bilan o'ynab yoki 100 tron bilan o'ynab jami miqdorda mana bu joyda top 20 talikka kirsanglar, mana top 20 talikka kirsanglar, sizlarga tronlar bepulga beriladi. Mana bu joyda last week bir marta bosib, avvalgi haftani ko'rib borishinglar mumkin. Top 1 ga, ya'ni menga 715, ikkinchi o'ringa 670 va 20-o'ringa 3 ta tron berildi. Buniki endi kamroq 3000 ta tron bilan o'ynagan ekan xolos. Bunga 3 tron berdi xolos. Men bularga esa 7-o'ringacha 200, 190, 170 talab berilgan. Bundan tashqari agar referal taklif qilib, referallar ham o'ynaydigan bo'lsa, ularga ham beradi. Ya'ni men bu joyda ko'rishingiz mumkin, farzand degan u ham o'zimizniki. Bunisi 120 tron ishlabdi, 98, 49 bu ham ishlasa bo'ladi. Endi bularni olamiz. Ya'ni men bu joyda kapchani bir marta bajarib, 715 tronni hisobimizga qo'shamiz. Bu konkursda yutganimiz uchun. Claimni bir marta bosadigan bo'lsak, bizning hisobimizda mana qo'shildi. Ya'ni great. Mana bu joyda esa 1841 bo'ldi. Ko'rdinglarmi? Juda ham zo'r. Hozir bu O'zbekistonga pichadigan bo'lsak, ko'rib borishimiz mumkin, 1841.9. Bu yoqda esa 1841.9 tronimiz, bizda 499. Почти 5 million so'm hozirning o'zida hisobimizda bor. 5 million so'm. Juda 5 millionni badash ketirman. $500, 6,5 million so'm. Buni esa yechib olish mumkin. Yechib olish uchun 3 ta chiziqchani bir marta bosamiz. So'ngra esa bu joyda Wizdraft degan tugmani bir marta tanlaymiz va o'zimizni Tron TRK20 adresimizni kiritishimiz kerak. Buni esa biz Binance, Trust Wallet yoki Payeerdan olishimiz mumkin. Ulardan esa to'g'ridan-to'g'ri Uzcard Humoga ham yechib olsak bo'ladi. Men esa bu pullarni hozir Trust Walletda yechib olaman. Do'stlar, men Trust Wallet ilovimga kirdim va kirganimizda bizda mana bunday tarzda menyu chiqadi. Bu joyda Receive degan tugmani bir marta bosib, tepaga TRH deb yozsanglar, o'zi mana shunday tarzda menyu beradi. Mana shuni ustiga bir marta bosamiz va bizga adres beriladi. Mana TFMG deb boshlangan. Mana shuni biz copy qilib nusxalab olamiz. Va bu saytga qaytib, adres degan joyga adresga boyaga nusxalab olganimizda kiritamiz. TFMG bilan boshlanadigan. Va bu joyda amount degan joyga qancha yechib olmoqchi bo'lsanglar shuni yozinglar. Misol uchun minimal pul yechish 5 trongina xolos. Ya'ni agar goldda bo'lsanglar har kuni pul yechasizlar. Misol uchun goldda har kuni 0.24 dan pul yechasiz, soatiga olasizlar. Buni endi ko'paytiramiz 24 soatga, bu degani 576. Ya'ni har kuni pul yechsa bo'ladi bu saytdan. Juda ham zo'r. 5 tronimiz esa 5 tron ko'paygan 3500 dan bo'lganda ham kuniga ko'rishimiz mumkin 17,5 ming so'mdan sarmoyasiz shunchaki kirib olsanglar bo'ladi. Endi saytni bir marta yangilab olaylik. Ancha chiqib ketib qoldik. Ana, mana shunaqa joy bo'lib qoladigan bo'lsa sizlarda ham mana bunday bitta o'chirib tashab qaytadan kirasizlar va mana kirib ketadi. Endi biz Wizdraftni bir marta qaytadan bosamiz. Adresga boyagina nusxalab olgan TFMG bilan boshlanadigan deb yozdik. Endi esa amountga qancha yechib olmoqchi bo'lsak shuni yozamiz. Misol uchun menda 1841 bo'ladigan bo'lsa, kelinglar 1000 tron yechib olaylik. To'liqligicha 1000 tron va komissiya atiga 0.002 ga xolos. Yaxshi. Endi Wizdraft tugmasini marta bosadigan bo'lsak, o'sha saytdan pullarimiz to'lab beriladi.
ozgina men ko'proq yechyapman, shu sababli mana bu joyda ko'rishingiz mumkin Visual Under review deb yozib turibdi, ya'ni adminlar tekshiradi, birozdan so'ng esa bizni hisobimizga yuborishadi. Mana bu joyda esa ko'rishingiz mumkin pending deb turibdi, pending approval, va birozdan so'ng bu completed bo'ladi va bizni hisobimizga pul kelib tushadi. Bu kelib tushgandan so'ng esa mana bu joyda Trust Wallet'imizda ham bilinadi, ya'ni xabar keladi. Hozirda Trust Wallet hisobimizda 0 tron, hech qanday pul yo'q, dollar ham yo'q, pul ham yo'q va bu 1000 ta tron bizni hisobimizga kelgandan so'ng esa uni ham men sizlarga ko'rsatib beraman. Ungacha esa yana bitta menu bor, ya'ni birinchi kirganlarda birinchi qiladigan ishinglar setting tugmani bir marta bosib, bu joyda mana bu joyda email verified degan joy bor. Mana shu email verifiedni bir marta bosib qo'yinglar. So'ngra esa sizlarning emailingizga xabar boradi. Ya'ni mana bu joyda no reply degan joyda xabar keladi. Free Trondan verifikatsiya qilasizmi degan, mana shuni ustiga bir marta bosib, so'ngra mana bunday tarzda ko'k yozuvni ustiga bir marta bosib qo'yib, tasdiqlab qo'yinglar. Bo'lmasa pul ishlolmaysizlar. Umuman pul ishlolmaysizlar. Pulni chiqarib ham bo'lmaydi. Birinchi kirganda mana shu joyni qilib qo'yinglar, ya'ni emailda tasdiqlab qo'yinglar. Bundan tashqari uchta chiziqchani bir marta bosib, affiliate degan tugmani bir marta bosish orqali biz do'stlarimizni ham taklif qilishimiz mumkin. Misol uchun, mana bu joyda do'stlarimizni ishlaydigan summasidan bizga qanchadir miqdorda bonuslar beriladi. Lekin sizlar meni hisobimdan, referalimdan bo'lib kelsanglar, sizlarni hisobingizda olib menga bermaydi, sayt o'zi beradi. Mana bu joyda esa men ko'rishimiz mumkin 190 ta odam taklif qilib, atiga 8 ta tron ishlayman xolos. Lekin mayli bo'laveradi. 8 ta tron atiga 20 ming so'm atrofida bo'ladi. Lekin shunday bo'lsa ham sizlarga tavsiya beraman, mana bu joyda referal orqali do'stlaringizni taklif qilsanglar ham bo'ladi degan maqsadda. Endi yana bitta faucet tugmasini bir marta bosib, bizning hisobimizga har kuni kirib, shunchaki bir marta claimni bosib pul ishlashimiz mumkin. Hozir esa bizni hisobimizga pullar kelib tushishi bilan, mana bu joyda Trust Wallet'imizga pul kelib tushishi bilan uni ham men sizlarga ko'rsatib beraman. Do'stlar, mana vaqtga qarab qo'ygan bo'lsanglar ham oradan hech qancha vaqt o'tmadi, 20 daqiqa ham vaqt o'tmadi va tepada xabar keldi bizga, ya'ni Trust Wallet'ga pul keldi degan. Endi biz Trust Wallet'imizga kirib tekshirib ko'ramiz, haqiqatan ham keldimi yoki yo'qmi. Esinglarda bo'lsa 0 tron edi, hozir esa 1000 ta tron kelish kerak. Bir marta ko'ramiz. Va bizning hisobimizda mana ko'rishingiz mumkin, точный 1000 ta tron kelgan, $270. Juda ham zo'r. Ustiga kirib ko'ramiz, mana 1000 ta tron hozir o'zida keldi. Ichiga ham kirib ko'rishimiz mumkin. Mana bu 0.00001lar nima desalar, bu shunchaki pul kiritganlarda o'zi bonus beradi Trust Wallet, shunga. Ichiga kirib ko'ramiz va mana 1000 ta tron 0536, ya'ni 1 daqiqa avval pul kelib tushgan. Bu esa gap isbot bilan bo'lsa, 1000 ta tronimiz ko'rishimiz mumkin 3.476.000, pashti 3.5 million so'm hozirning o'zida pul yechib oldik. Juda ham zo'r, hammaga tavsiya beraman. Juda ham zo'r pul ishlasanglar bo'ladi. Shunchaki kirib, mana bu joyda 800 tronni ham hozir yechib olaman. Shunchaki kirib, har soatda mana bu joyda bonusni olsanglar bo'ladi. Mana do'stlar, 1 soat ham bo'ldi. Pastroqqa tushamiz. Shunchaki kirasizlar saytga va pastroqqa tushadigan bo'lsanglar, mana bunday tarzda menu chiqadi, ya'ni claim degan tugma va hisobimizni ko'ramiz. 842.60 turibdi. Biz buni claim bosadigan bo'lsak, 0.24 qo'shilishi kerak. Ya'ni mana shu 60 emas, 84 bo'lishi kerak. Claim tugmasini bosamiz va mana 0.24 qo'shildi dedi va 0.6 edi, 84 bo'ldi. Ya'ni hisobimizga pullar qo'shildi. Yana biz 1 soatdan so'ng shunchaki kirib, yana bir marta claimni bosamiz, bo'ldi. Boshqa mana ko'rishimiz mumkin. Har soatga budilnik qo'yib qo'yganman. Har soatda bir marta kirib, shunchaki claimni bir marta bosadigan bo'lsam, bo'ldi. Boshqa ish qilmayman. Shu orqali ham men oyiga zo'r daromad qilaman. Hammaga omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha